Qizlarjonlar, mana eng zo'r natijalar bilan ozdirib beradigan uch etapli ozdirish набор imiz to'liq 20 kunga yetadi. 20 kun davomida bemalol qiynalmasdan 8 kilodan 10 kilogacha ozvasanglar bo'ladi bu набор bilan. Programma menyularinglarni o'zim tuzib beraman. Ozish jarayoningizni ham nazorat qilib, o'zim chiroyli natijalar bilan ozdirib beraman. Bu набор imiz uch etapli ozdirish набор i hisoblanadi. Ya'ni buni birinchi etapi detoks bo'ladi. Detoks organizm генеральный уборка qilib beradi, shlak toksinlarni yuvib chiqazadi, кишечник larni tozalaydi va organizmni tayyorlab beradi ozish jarayoniga. Keyingi etapimiz дрен эффект bo'ladi. Дрен эффект organizmni ortiqcha suvlarni chiqazib tashlab, shish отёк larni ketkazadi, qorin belbog'si sohangizdan идеально qilib ozdirib beradi va дрен effektimizni qorindagi yog' orasidagi suvlarni ham siqib chiqazib tashlab, yog'laringizni eritib, объем ni ham zo'r ozdiradi santimetrlab. Kokteyllarimiz bo'lsa tarkibida 23 xil vitamin, mineral va kletchatkalari bo'lib, hamma vitaminlarni vaqtida yetkazib bergan holatda kilokaloriyangizni kamaytirib, oshqozoningizni etapma-etap kichraytirib berib, kilodan ozdiradi. Oshqozoningiz kichraygandan keyin har kuni o'zi kilodan ketishni boshlaydi. Bularni hammasini o'zim o'rgataman qanaqa qilishingizni. И bu набор imiz oldiga bitta шейкер подарка qilib yuboraman. Шейкер ni ham tashlab beraman. Rangini o'zingiz tanlaysiz. Bonusiga yuboriladi шейкер. И kokteyllarni ham вкус ini o'zingiz tanlaysiz. O'zingiz tanlagan вкус ingizda доставка qildirib beraman.